Assalomu alaykum. Men sizlarga o'tgan galgi videomda ko'rsatib o'tgan kultivatorlarimizdan yana boshqachalari keldi. Bu Everest firma, bu 7 ot kuchlik, bu ham shu benzinlik, puskachlik, tortganda o'taladi. Juda qulay, garantiyali hamma narsasi bor. Ko'rishingiz mumkin. Keyin sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan narsam Vema kultivatorlari mana bemalol o'zimizda. Mana Vema moylarigacha mana moylari ham mana bemalol juda sifatli, temirlari ham juda baquvvat, juda qattiq, mana karobka joylari ham juda boshqa kultivatorlarga nisbatan juda o'laroq farq qiladi bu. Hamma tomonlama baquvvat, sifatli mana. Rollarini ham mana temirlarni ko'rishingiz mumkin. Juda qulay. Keyin Vema Vemani mana frezeri frezerlari mana 5 talik. 4 pichoqlik, 5 qatorlik. Bemalol mana olib qisqartirsangiz ham bo'ladi ikkita tomondan. Keyin buni dizelnisi kelgan. Bu hozir ko'rsatib o'tganim dizelni. Dinami bor, stator bor, hamma narsa bor. Sharoit juda zo'r. Keyin sizlarga men 5 ot kuchlik Vemani dizelligini ko'rsatib o'taman. Mana bu ham salarkalik. Mana juda aqlli, juda baquvvat ishlangan. Keyin esa o'shani benzinligi 7 ot kuchligini ko'rsatib o'taman. Bu Vemani 7 ot kuchligi. Mana aka. Bu benzinlik lekin mana. Bu dizelli. 5 ot kuchi bo'lgan bilan bu Vemani 5 ot kuchli dizel bo'lgan bilan lekin mana 7 ot kuchi, 9 ot kuchida kuchiga ega bu. Juda baquvvat Vemani. Buni keyin mana sizlarga ko'rsatib o'tayotgan bo'yman. Bu 9 ot kuchligi. Mana bu 13 ot kuchligi. Bu ham 13 ot kuchi. Bularning 9 ot kuchliklari ham bor. Mana 13 ot kuchligi. Bu ham mana benzinlik. Juda baquvvat, juda sifatli ishlangan. Bu voya Everest deb ko'rsatib o'tgan kultivatorimiz qizil rangi. Xudo xolasa bizga yana inshaalloh bir haftaning ichida yangi biberlarimiz kirib keladi. Xudo xolasa ularni ham yana ko'rsatib o'taman. Manzil Sobirahimov, Chilonzor, dastavka hamma narsa bor. Bemalol kredit yo'nalishi ham ochilgan hozir. Kredit yo'nalishlarini telefon qilsangiz, mana shu nomerga ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa tushuntirib, chiroyli ma'lumot berib o'tamiz. Vemalar lekin Vema mana shu kultivatorlar hammasiga barchasiga bir yil garantiya bor. Aytib o'tgan videolarimda ham aytib o'tganman. Sifatli va juda barakali bo'l.